Assalomu alaykum, sizlar bilan men Maksim Adiyev. Xo'p, bugun go'ch idorasiga bordim va juda ham ko'p hammani qiynayotgan savollarga yetarli darajada javob olib keldim degan umiddaman va uni sizlar bilan bo'lishaman. Videoda boshda mavzuga kirishdan oldin men shuni aytmoqchiman. Bugun adashmasam 2250 tagacha chiqdi obunachi. Bundan juda ham xursandman. Avvalambor katta rahmat. To'g'risini aytaman, men bu YouTube'ga pul topish uchun yoki obuna ko'p qilish uchun kirganim yo'q. Lekin kattakon rahmat meni mehnatimi oz bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rib, hurmat qilib, meni poddeshka ruschasiga poddeshka deydi, qo'llab-quvvatlayotganlar uchun juda ham men minnatdorman. Mindan ming Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Negativ yozayotganlar uchun shunday deb to'xtalib o'tib ketaman. Sizlar juda ham zo'rsizlar, sizlar vobshe zo'rsizlar degan jumla bilan to'xtab o'tib ketaman. To'g'risi juda ham ko'p negativ yozgan kommentlar ham bor, so'kinishib, o'zidan o'zi bilmadim sababi. Men uchun u narsalar umuman qiziq emas. Ko'pchilik mendan xohlagan narsasi videoingni to'xtat, ya'ni video olishni bas qil deyishdi. O'zingizlar ham buni javobini bilasizlar. Men sizlarni gapinglar bilan bu videoda to'xtatib qo'yman. Ya'ni shu narsaga aytib o'tib ketishim kerakki, YouTube'da pul topyapsan. Men YouTube'da 1 tiyin pul topmayman, 1 tiyin pul haligacha topganim yo'q. Bundan keyin ham bilmadim, topmashim mumkin, lekin planim yo'q bunaqa. Xo'p do'stlar, to'g'risi negativ kommentlardan menga ajoyib hayron qoldirgan kommentlardan biri, bir dona komment emas, 2-3 dona shunaqa kommentlar kelgan, qizlardan, asosan shu Turkiyada klublarda ishlaydigan qizlar yozgan, juda ham bir nima deydi, hattoki o'g'il bolalarda ahli yetmaydigan so'kinishlar yozgan, menga yozgani bor. Meni o'sha so'kingandan keyin ba'zi insonlar so'kinma deb, o'sha katta ayollar so'kinma degan. Ayollarga ham yana javoblar shunaqa so'kinganlar bor. U so'kinishlarni ko'rsanglar juda ham hayron qolasizlar. Shaxsan men unaqa so'kinishlarni bilmayman. Ya'ni shunaqa yangilik so'kinishlar topishga hayron qolasizlar. Xo'p, men shu narsani aytib o'tib ketishim kerak sizlarga. Meni yomon ko'rayotganlar, meni juda ham bir yoqtirmayotganlarga shu narsani aytib o'tib ketaman. Men sizlarni yoqtirib, men sizlarni juda ham yaxshi ko'rib borayotganim yo'q. Shu narsani bilinglar do'stlar. Ham internetda derski, ham internetda o'zicha zo'r, ham internetda shunaqa. Lekin mayli, sizlarga o'sha javobim, sizlar zo'rsizlar. Xo'p do'stlar, endi mavzuga qaytamiz. Mavzu o'zingizlar ko'rdinglar, Turkiyada hozir juda ham mishmish bo'layotgan, juda ham ommaga tarqab ketgan gap. Hattoki mening kommentariyalarda juda ham ko'p shu narsani yozishdi, shu narsani aniq qiling deb. Bugun ertalabdan o'qishga bormasdan go'ch idorasiga bordim. Bugun juma, ya'ni go'ch idorasiga bordim va shu narsalarga oydinlik kiritib bu yerga keldim va video yozyapman. Hozir iloj boricha bu videoni bugun qo'yishga harakat qilaman, xudo xohlasa. Xo'p, nima bo'ldi? Birinchi o'rinda mana bu rasmga e'tibor bering. Mana bu rasm juda ham ko'p tarqaldi, juda ham ko'p insonlarga bir nima deydi, mishmish bo'ldi. O'sha bu rasmda yozilgan qirg'izlar, o'zbeklarga dokument bermaymiz, shunga o'xshagan narsalar. Xo'p, bundan keyin uje yana bitta mishmish tarqaldi. Turkiyani o'zbeklar 10 kun ichida, adashmasam 10 kun ichida chiqib ketishi kerak degan. Xo'p do'stlar, bunga oydinlik kiritish kerak. Bu narsa 2013-yili kirilgan qonun bor. Randavu agar soxta bo'lsa, ya'ni qanday soxta, randavuda berilgan, ya'ni dokumentlarga, masalan, o'sha yerda dokumentlar kirasizlar, hamma yo'qingizni kirasizlar, o'sha yerda kvartiralarni, nimaga kelgansizlar, o'sha yerdagi dokumentlarga, ya'ni qo'lingizdagi o'sha propiska, shunga o'xshagan dokumentlar bir-biriga mos bo'lmasa, ya'ni shunga o'xshagan narsalar o'sha yerda soxta bo'lib qolgan bo'lsa, xato chiqqan bo'lsa, randavuylarga borishga kech qolib ketgan bo'lsanglar, sizlarga go'ch idorasidan 10 kun ichida Turkiyani chiqib ketish kerak, ya'ni chiqish kirish yo'q degan qog'oz beradi. Bu narsa sizlar yana o'sha 3 oy, 4 oy kutasizlar, randavuda olib o'tinglar, bilasizlar. O'sha narsani kutganga yarasha yana qochoq bo'lib qolmasin degan maqsadda bu go'ch idorasi tomonidan beriladi. Hech qanaqa hozir mishmish ya ishonmanglar, ya'ni Turkiyada uje dokument bo'lmayaptimi yoki shunaqa. Endi randavuga keladigan bo'lsak, do'stlar, randavuda hamma o'zi ola oladi. Randavu oddiy bir dokument olishdan oldin 3 oy oldin beradigan qog'oz. Oldin 1 oy oldin berasdi, undan keyin 2 oy oldin berdi, 2 oy oldin beryapti. Ankarada adashmasam ha shunaqa. Va hozir 3 oy, 4 oygacha o'chirib ko'pligiga 4 oygacha cho'zib yubordi. Shaxsan meni dokumentim 4 yillik. Shu yuzdan, ya'ni mencha hozir
yangiliklarda bilmayotgandim. Ya'ni ba'zi insonlar yozibdi, manaqa bo'ldi, anaqa bo'ldi. Do'stlar, hamma yerda har xil bo'lishi mumkin. Yoki har kuni har xil sharoitlar bo'lishi mumkin. O'shanga qarab vivid qilmanglar. Men shaxsan o'zim olganim uchun men o'zim bilgan narsalarni gapiryapman har doim. Boshimdan o'tganlarni gapiryapman. Xo'p. 10 kun ichida chiqish kerak nima degani? Randavuda juda ko'pchilik shunaqa soxta demayu, kanto nima deydi? Haqsiz qilyapti. Ya'ni propiskani noto'g'ri kirib qo'yishyapti. Ya'ni randavu bersam bo'ldi deb turib internetdagilar o'shani to'g'ri o'qimasdan juda ham bir loqaytlik bilan randavu beryapti. Adashmasam 30-20 lira bo'lsa kerak narxi, bilmayman. Men shaxsan o'zim randavuni o'zim chiqaraman. Randavu qilish juda ham oson, do'stlar. Xo'p, o'sha yerda kvartiralarni noto'g'ri qilib qo'yishyapti. Sug'urtalarni tezroq qilsam bo'ldi deb ham internet hozir randavu berayotgani uchun noto'g'ri qilib qo'yishyapti. Randavu 2-3 liraga tayyor bo'ladigan narsa. Ya'ni o'zingizlar internetga kirib turib, o'zingizlar qilib, o'shani chiqdi qilib olasizlar. Xolilar rangli chiqaringlar, xolilar rangsiz chiqaringlar. Buni umuman foydasi farqi yo'q, to'g'ris. Randavu adashmasam 10 tami 8 tami list bo'ladi. Adashmasam shunaqa. Xo'p, dokumentlarni men so'radim, mashtaqa dedim, hozir dedim, dokument qilish juda ham qiyin bo'lib ketibdi. Sababi nima desam, dokument qilish juda ham qiyin bo'lib ketgani yo'q. Odam soni ko'paygani uchun bir dona kvartiradagi o'nlab-o'nlab, ya'ni bitta kvartiradagi o'nlab-o'nlab propiska beryapti dedi. U bitta kvartiradagi adashmasam 6 tamidikin, ya'ni chet ellik yoki 7 tami 8 tami hozir точно esimdan chiqib qoldi. Shunaqagacha, ya'ni 6 ta deylik, 6 gacha kvartira qo'yish mumkin ekan. Ya'ni nima deydi? Propiska 6 ta odamga berishi mumkin ekan, ya'ni yabancha olaroq. Xo'p, shu narsalarni inobatga olinglar. Kimdan dokument qilayotgan bo'lsanglar, o'sha dokumentni ko'rib chiqib, o'zingizlar ko'rib, kvartiralarda o'sha sug'urtalarda, sug'urtani ham hozir ular juda ham noto'g'ri qilib qo'yishyapti, sug'urtani beraman deb turib. Sizlar shu qog'oz chiqarib bersa bo'ldi, ustingizda ism, familiyalar bo'ladi, bo'ldi. Shaxsan men randavu olyotib yillarini ichi noto'g'ri qilib qo'ygan, unaqa narsalarga, mailish narsalarga inobat olmayapti. O'sha asosan bu go'chak idorasidan so'ralgan narsa bu kvartira, ya'ni propiskani so'rayapti. Bu bir. Ikkinchidan to'lovlar, to'lovlarni usiz ham o'sha yerda hozir go'chak idorasida bo'lib qoldi. Go'chak idorasida to'lovlar qilyapsizlar. Undan tashqari rasm, bu narsa oson. Xo'p, yana nima kerak bo'lyapti? Sug'urta kerak bo'lyapti. Sug'urta qog'ozingizni avvalda 1 yillik sug'urta olishingiz shart. Sug'urta endi banisalarga borsanglar skidka beradi deyishadi, bilmadim. Shaxsan men umrimda bir marta borganman. Unda ham shaxsiy banisaga borganim uchun og'rib qolganimda unaqa sezilarli darajada menga unaqa skidkalar bo'lmagan. Ya'ni o'sha aptekaga kirsanglar ham skidka qilib beradi dedi. Endi o'sha siz olgan sug'urtalarni qayerda anlashmasi bo'lsa, qayerda ya'ni kelishuv bo'lsa, o'sha sug'urta firmasiniki, o'sha yil ashi aptekalarda jicha skidka qilib berishi mumkin ekan. Shaxsan meni unaqa ko'p boshimdan o'tmagani uchun men ja bilib olmayman, ya'ni. Xo'p, propiskaga juda ham qattiq e'tibor beringlar. 10 ta 15 ta olgan insonlar uje kompyuterda chiqyapti, manaqa deb turib, asosan shun bilan o'tirmisindi, bekor qilib yuboryapti. Do'stlar, u yerda farshivni degan narsa yo'q, u yerda randavuylarda pechat bo'lmaydi chiqanda. Randavu prosta olinadigan o'chirit, o'chiritga prosta oldindan sizlar tayyorgarlik qilib, kvartiralarda, ism familiyalarda nimaga o'tirmoqlayotganingizni kiritasizlar. Bu narsani farshivnisi bo'lmaydi, ya'ni o'shani yaxshi inobatga olib, prosta kvartiralarda, propiskalarda yaxshi bilib olinglar va qanday o'tirib olayotganingizni bilib olinglar. Masalan, shaxsan men studentski o'rganchi bo'lganim uchun menga juda ham ozroq dokumentlar ketgan. O'sha banka hisobidan keyin kvartira, o'sha propiska kerak bo'ladi. Обязательно propiska hammasida bor. Undan tashqari o'qishdan qog'oz kerak bo'ldi shaxsan menga. O'qish va rasm, ularga mayda-chudalar, o'sha rasm, to'lovlar. To'lovlarim meni 70 lirami adashmasam, 70 o'sha kart pulini berganman, xolos. Boshqa umuman hech qanaqa to'lov qilmaganman go'chak idorasiga. Shu yuzdan men ja bilib olmayman hech bo'lib ketishini. Sug'urta har xil bo'lib ketdi. Juda ham arzon sug'urtalar chiqdi. Ha, o'sha sug'urtaga ham yaxshi e'tibor beringlar. Juda ham arzon sug'urta kompaniyalari chiqdi. O'shalarni ham hozir juda ham inobatga jiddiy olyapti. O'sha normalniroq sug'urtadan qildirganinglar menimcha yaxshiroq bo'ladi, ishonchliroq bo'ladi, do'stlar. Dokument olishinglar shart emas degan videoga juda ko'pchilik norozilik bildiribdi. Endi bu yerga kelayotganlarning hammasini ham yonida puli bo'lmayapti, do'stlar. Shu narsani ham inobatga olinglar. Men olsanglar, dokument olsanglar yaxshi dedim. Lekin agar
pulinglar bo'lmasa cho'nchagingizda, pulsiz kelayotgan bo'lsanglar, shaxsan men birinchi kelganimda 2 yil dokumentsiz yurganman. Hech qanaqa mana yana kelib, hozir 4 yillik dokument oldim. Bu narsani yomon tarafi yo'q dedim. Balki Istanbulda o'zbek juda ham ko'payib ketgani uchun Istanbulda problemalar chiqayotgandir, lekin Ankarada hali unaqa to'polon, unaqa problemalar bo'lgan yo'q. Haligacha bo'lmaydi degan umiddaman, xudo xohlasa, chunki dokumentsiz yurganlar juda ham ko'p. O'shani yaxshi inobatga olinglar. Ikkiga yana bitta narsa, agar umuman dokument olmayman, umuman dokumentsiz yuraman deydigan bo'lsanglar ham, har ehtimolga qarshi randavu olib qo'yinglar. Randavu 3 oymi, 4 oy, necha qanchaga bersa bemalol yurasizlar. O'sha men lista tursa, mana randavuim bor deb chiqetishlar mumkin. Yana plus tarafi shuki, randavu olganingizdan keyin o'sha pulingizdan balki dokument qilishga to'planib qolar, o'sha yangi qarab dokument qilishlar mumkin. Agar o'zingizlarda bu yerda kvartiralar bo'lsa, qayerdandir kvartira olgan bo'lsanglar, ya'ni kira bemalol o'zingizlar dokument qilsanglar bo'laveradi o'tirmizda. Illoki biroq berish shart emas sizlarga. U shirkatlar hozir qilib beryapman deb, o'z shirkat emas, o'zlaricha kelishib turib, ichi eski bo'lib olib, 2-3 yil yurib bo'yib turib, shirkat deb o'zlaricha shirkat qilishib olyapti. 500-600 dollarga dokument qilib beryapti. Temma-tema insonlarga qolyapti. Bemalol o'zingizlar qilsanglar bo'ladi bu narsani. Chunki temaning asosiy negizi shuki, hech qanaqa problema yo'q, hech qanaqa chiqarish, unaqa narsalar yo'q. Bemalol ishlab, bemalol nima deydi, tirikchilik qilayotgan, tirikchilik kunini o'tkazayotganlar kunini o'tkazishlar mumkin. O'zim shaxsan go'ch idorasidan borib, bugun shu narsalarni o'rgandim. Unaqa narsa yo'q, ya'ni mishmishlarga ishonmanglar. Agar unaqa narsa ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, davlatni kanallarida, ya'ni xabarlarda tarqatishi mumkin ekan. Hozircha unaqa mishmishlar yo'q. Kuninglar xayrli o'tsin deyman. Yana kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Zero ki bu menga ajoyib bir motivatsiya beryapti do'stlar. Men sizlarni juda ham qatta yaxshi ko'raman. Negativ yozganlar sizlar hamisha zo'rsizlar. Sizlar bilan ko'rishguncha Max Madiyev. Bye bye do'stlar.